Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Bugun ta'bir qiladigan tushimiz ko'kat haqida bo'ladi. Ta'birchilarning aytishicha, tushdagi ko'kat bug'doy, arpa, kunjut, javors va o'tdan boshqa barcha ko'katlar islom diniga dalolat qiladi. Kim tushida ko'm-ko'k dalada yugurib yurganini ko'rsa, u yaxshilik va ibodatda jiddiyat qiladigan kishiga ishora bo'ladi. Agar sizning ko'rgan tushlaringiz ushbu ta'birga to'g'ri kelmasa, Telegram botimiz bor. Ushbu botga yozishingiz mumkin yoki izohlarda ko'rgan tushingizda batafsil yozib qoldiring. Tezda javob berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Videoga qo'ng'iroq bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.